Barchaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan biz Turbo Steam kanali. Bugungi videomizda nima desalaringiz, Stickman Party 2 kishilikka qo'yamiz. Yes. 9 talik. Mana. Endi random tanlatamiz. Lekin ismimizni ko'p holatda g'irromchilik qilib, a? Nima farqi bor? Ism bilan. Ism ko'rsa. Do'stlar, hozir men mana shu Yellow Pello Nelloni uraman. Maqsadim shuni urish. Kimni kim qaysiligini bilmasalaring, men mana ko'k uraman. Ham Hamma kelsa yashil bo'ladi. Hamma bilsa, aytib nima qilasan? Men hozir yondim. Bollaring, bollaring ketqiz. Voy, voy. Men jonim halilar tugamadi, o'ylama. Uhu. Zo'r bo'lib ketibsan-ku. Aka, zo'rsiz. Sizdan zo'r yo'q. Bo'lmasa kerak. Ismimni birinchidan bo'lib ko'rdi-da. Hamma. Sizni ko'rolmadi. Ha, Sizniki chorbakda chorbak. Ey, poypay. Chorbak. Ey, vasiyal, voy, asyol. Bo'l. Durak, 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 durak. Ey, ketdi, ketdi, ketdi. Hozir Botlar bir ham ololmaydi. Botlar shu To'yxonada, bozorda qolavering. Men ham ikkinchi bozorga boray. Nima, mana bozorda qolib ketdim, nima bo'lmasa sizda ochib ketardim. Bozorchilar bor-da bu yerda. Eh, ha, men ham bozorda qolib ketdim. Ba Ye, Bozorda qolib ketdi. Bozorda qolib ketdim. Men emas. Men ham emas. Shu yoqqa ham tushib ketaman. Nas bosgan joyga tushib ketdi. Sal qoldi menim nas bosgan joyga tushishimga. Bozorchilarga zo'rg'a o'tib ketdim. Men o'tganimga 2 yil. Yana bitta bozormi? Ko'p qoldimda. Nechta bozor bo'lishi kerak? 9000 talar. E, bozorchilar. E, bozorchi bola. E, qarang. Men Tugaganda keyin siz so'ralib ketdingiz. Senga ikki berish kerak. Ye. A, Nurbonu siz. Ma buyukona ismi kim deb o'ylaysiz? Kommentariyada yozib qolinglar. Sariq bilan olov rangni. Ular hech qachon bizani yutolmasa kerak. Ay, ha. Ana men birman. Voy, mana poy poy ha. Poy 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 pip. Boy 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 boy. Ah! Menimcha shu uchalamiz yutsak kerak. Kim kim kim? Kim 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 kim? Kamshikmi? Kamshik voy. Fuck. Ayya. Mana yutib ketmasi sariq. Men uchman. 4 bo'laymi? Ayamdan so'rab. Ayamdan so'rab 4 bo'laymi? Baxt bilan. Voy. 9man. A, seni shunday oshib ketamanki. Bu kuningdan. Bu kuningga yig'lab o'tirasan oshib ketgan kuningga. Oshib ketgan kunimga yig'lab o'tirasan. E, bot. E, bot. Meduza yuz bergan bir marta menga. Aldab yotib gapiga Rostdan ishonmang. ishonsalaring ishoninglar. Aldab yotibga ishonmanglar. Men bu bilan faqat o'ynayman. Bir marta yonimdan o'tib ketganda o'zim o'ynagan paytimda, he, ancha necha yillar bo'lgan bu holatga. Kimni telefonda o'ynagansiz? Shu telefonda edi. Bu kimni telefon desangiz, bizni telefon. A? Hı? Nasıl? Aldın mı? Oşpa. Hammasi Zato. Zato 1. Senga yetib olyapman. Pomidor kalla qaranglar. Pomidor kalla. Pomidorni kallani ko'rganlar kommentariyada yozib qoldirsin. Bir xillar qarolmay qoladi-da. Yozganlarga bitta 5, yozmaganlarga 2. Biza yozib qo'yamiz a. Bot kim menga tashlanyapti? Bitta bot. Oshpazdan shuni. U bitta bot tamom miskin, momom Bitta miskin. Bot. Men qot bot. Wow. Level. Aa! Sizni joningiz qanchalik bor dezimda. Bitta endi ikkita jon ketdi. 12. Qanday oshib ketdimmi? Tenglashib oldik. Oshib ketgan bacha, bacham. Tenglashib oldik. Mana ikkalasi nima qilib yuribdi? Nima ikkovimizniki birday? 130 mingmi? Voy bacha. Poy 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 popi. Degan qo'shiqni endi eshitdingizmi? Ehe, 3 yoshimda eshitganman. 1 yoshimda eshitganman. Aytgancha. Kirganda sen tug'ilmagansan ham kerak. 2,5 yoshingizda tug'ilganman. 2,5 emas, 2 yoshim 10 oyligimda. Shunda 2,5 deganda. Tug'ilmasmi eshitganman, Shu qo'shiqni. O'qni to'ldirib olamiz, yana otamiz. Siz o'qni to'ldiravering, tejang siz o'qni. Siz tejang, men unga Qachon sen tushunib 500 bo'laman. bo'lishga ulgurding? Bilmayman, o'zim ham hayronman. Men qancha otsam ham senga yetolmadim. 14 ming zaten. 15 bo'lib ketdi bu tirjiqoy. Tirjiqoy. Tishingizga hech nima, bitta po'q kirib chiqsin. Bo'ldi, yutqazdim. Do'stlar, shunda faqat yutqazaman desam ishonasizlarmi? Na, конечно, men misol meni. Bir oladi. Yes! Keyin esa menga teng keladi. Bir oladi, 3 yoki 0 oladi. Stickman partiyani zo'r biladigan odamlar ham bundan yutolmaydi. Ah, 21 bo'lib. Men yutdim. Birinchi marta g'alaba qozondim. 64. Stickman partiyani zo'r biladigan odamlar ham yutolmaydi degansan. Nima bo'ldi? Bacham, bachajon nima bo'ldi? Shunday joyda turish kerak, keyin qimirlash kerakda. Bo'lish kerak. Do'stlar, Boshdan menga boshlash. imkon beringlar, boshdan boshlay, iltimos. Agar bular obunani 180 ta qilib bersa, keyingi safar boshdan boshlash mumkin bo'ladi. Voy voy. Qotdi. Qotmay qoldi. Men sizga yordam beraman. Lekin chiqarolmayman. Menikiga tegdingiz, men bir ochko oldim. Chiqolmay o'ldirib. Hali o'ldiraman. Odam bo'lgandan keyin o'ldiraman. Rangim chiroyli zaten. Meniki. Do'stlar, sizga matematika yoqadimi yoki shu pismiqoy rangmi? Meniki matematika rang desam ishonasizlarmi? Urmayman. Men seni urmayman, ikkalamiz urmaymiz. 9gina bo'luvdim, oh, pismiqoyim. Shuni deb bitta meni surib qo'ydim. Meni sursang nima qilay? Ye. Sizni sharni yoraman deb sizni yordim. Bo'ldi. Yettinchi qo'y. Ikkalamiz ham hozir o'ynayapmizmi? Hadi. Ay. Ah, 20. Ah, 21. 19 mi? Sen ikki olding va nihoyat. Va men yetdim. Do'stlar, yana qo'shimcha o'yin o'ynaylikmi? Kommentariyada yozib qoldiring. Kommentariya nima kerak? Hozir o'zi o'ynab qo'yamiz. Qani 33 yosh. Men birinchi o'rindaman. Bu yetolmaydi menga hech qachon. Bitta futbol o'ynab. Faqat futbol. Kursdagizlar bir kunda 2000 talar futbol o'ynaydi. Mana shu o'yinni o'ynaymiz va tugatib qo'yamiz. Mazza qilib o'ynaymiz shu o'yinni. Shu o'yinni yoqtiradiganlar bormi? Kommentariyada yozib qoldirsin. Botlarsiz mazza qilib o'ynardim-da men. Botlarsiz ham o'ynaymiz. Bitta keyin bu tugadi. Qo'tmay ul telefonni. Telefon nomi Redmi 9A. Redmi 9 8. Redmi 9 8. Bu nima degan? Bir xillar haliyam 0. Mam 07. Men mamga jang boshlaganman. Yordam beryapti. Men bilan urilib ketdim. Tez bu, tez bu, gel. Shu tugatdim. Tugatdik uni. Endi mana bu yoqlar meniki. Ura! Yo'q. Voy shunchaki. Zato 29. Voy. 28. Do'stlar, bitta noga qo'yib o'ynaylik deydi. Botlar nimalar qilgan ko'rdilaringiz-ku. Endi do'stlar nima qilishimiz ko'ringlar. Voy, mazza qilyapman. Odam ham shunday mazza qilar ekan. Ha. Dumimga tegma, dumimga tegma. Sen ham o'zi million 5 ta joy egallaganimdan keyin tegaman. Ey! Tegma. Uni bosma. Tentak. Chidas. Tentak. Uni bosma. Vaqt ketadi. Hop. Tegma menga. Menga tegma. Men halim senga tegishga jur'at ham qilayotganim. Aka! Men bilmayman. Shuncha qilganim. Teksas qara. Ha? Tegma. Halim. Tegaman sizga. Qoching. Dumizon. Hozir egilib ol. Bul. Endi. Endi tegmang menga. Hop, mayli. Tegaman sizga. Mayli. Ayolda bo'lmaysiz. Ey! Bitta Tentak. Tentak. Hali ko'ramiz. Hozir ko'ramiz. Tegma menga. Menga ham. Menga ham tegma. Menga ham tegma. Bo'ldi, orqaga qaytamiz ekan. Men bilmadim. Bo'ldi, xullas videoni shu joyda tugatib qo'yamiz. Oshxonada. Va bo'ldi, hammaga xayr. Va hammaga shuncha videoni ko'rdilaring, hamma.